Avtomobilimiz qora rangda. Ichkari hozir balonlari yangi ekan, to'ro baloni ham yangi ekan, mana ko'rasizlar. Bir qator kraska qilingan ekan. Hakamlar shu faralar ham mana almashdi, ikkinchi faralar. Orqasini ochmayapman chunki qisqa video qilib o'tib ketyapman, obunachilar. Ko'proq qilsin deb 10 minutlik videoga 13 ta harakat qilamiz, 10 ta 12 ta mashina sig'dirishga 10 minutlik videoga. Mana salon holatlari. Holatlari qanaqa aka? Holati zo'r. Karibkada yaxshi umumot, motor yaxshi, mo'sozrat oshi bor. Mo'sozrat oshi bor. Akamiz ham yo'g'ini aytib, nima qilyapsiz? Bor Koreyadan ekan. Ha, Koreya. Narx qancha deyapsiz buni? 3000 ga kami bor. 3000 ga kami bor. Qancha qilishyapti bermadingiz? 22-22.5 ga bermadi. 22-22.5 ga bermadi. Qo'shilsa beriladi. Telefon nomerlari aytib turasizmi? 97-li 366 166 83 83 83. Ismingiz nima? Abdurazzoq. Abdurazzoq aka telefon qilasizlar mana. Bemalol aloqaga chiqib gaplasha olasizlar. Rahmat obun. Bartellar qanaqa ekan? Qanaqa bo'ladi? Bo'laradi-a. Jandasali 910 damasini bunda yo'naman deydiganlarga beraveramiz. Ha, bo'ldi. Ishlatiladi. Bo'ldi aka, rahmat katta, bozor tuzatsin. Quli ozroqlarga 1-2 3 oyga ham berilar ekan, 2-3 oyga ham berilar ekan mana kelishilib, bemalol aloqa chiqarasizlar. 96-yilda ishlab chiqarilgan Damas bir avtomobilimiz. Balonlari yangi ekan. Kraskasi qanaqa ekan buni? Polni kraska. Polni ichiga o'tmagan ekan. Kaltaga yo'qmi? Mana kaltaga yo'q, polni kraska ekan mana, ko'rasizlar. Ozgina, ha, mana yerda ozgina bor ekan. Ana sağ ozgina ergan ekan, aytib o'tib ketyapti akamiz. Balonlari yangi dedim, bir qator aytib o'tamiz yana. Qisqaroq qilib o'tib ketaman, salon holatlari ideal ekan. Ideal qilib olib chiqdim mana. Kiraga tayyor mashina. Kiradigan ekan. Ashin yarash ekan, mashina ham chiroyli qilingan ekan. Motor holatlari, mos holatlari qanaqa aka? Mosda ozgina ovozi bor-a, motor holatlari yaxshi ham yo'q. Qancha deyapsiz aka buni? 4000 dollar kam bor-a. Qancha qilishni bermayapsiz? Hali bozor kelib bo'lmadi-a. Telefon nomerlarini aytib o'rasizmi? 33-li 165 2450. Ismingiz nima aka? Nurullo akaga aloqa chiqarasizlar, Damas so'raganlar. Variantga qanaqa aka, variantga? Naqqa faqat. Variantga yo'q ekan, naqqa deyapti akamiz. Mana ko'rib olasizlar aziz obunachilar. Rahmat. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobil, bitta kommentariyada yozib qoldirdi akamiz. 2008-2009-yillarda ishlab chiqarilgan Damas ikki avtomobillarimiz bo'lsa, chiqaring aka degandi. Mana sizlar uchun topdik. Qaymoq rangda ekan, balon holatlari yap yangi ekan. Kraskasi toza dedi, ichiga u kalta paltalari yo'q ekan. Mana 3-chi qator reaksi dinamizni qo'yib berar ekan akamiz, uyda u qolgan ekan. Mana ko'rasizlar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Salon holatlarini ko'rsataman aziz obunachilar, salon holatlari ham yaxshi. 329 ming probeg yubora yurgan ekan. Ko'rasizlar, chexollari ham toza. Mana bemalol. Arzonroq bo'lsa kerak, 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilimiz. Aka, motor holatlari, mos holatlari qanaqa? Hamma yo'q zo'r, dovush yo'q. Narx qancha deyapsiz aka bu mashinamizni? 6000 dollar kam bor aka. Variantlarga qarang. Faqat naqqa. Telefon nomerini aytib o'rasizmi aka? 93-li 631 3080. Ismingiz nima aka? Sardorbek aka, aloqa chiqarasizlar. Mana arzonidan topdingizlar uchun. 6000 dollar kam bor ekan. Rahmat aka. Mana Damas bir avtomobilimiz 98-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Balonlari yangi ekan aziz obunachilar. Kraskasi 30% ekan. Ichiga o'tmagan ekan, kalta paltalari yo'q. Mana ko'rasizlar. Mana mayllarda ozgina kraskasi bor ekan. 30% kraska dedi. Holatlari yaxshi. Endi bir Damas ham 98-yilda ishlab chiqarilgan. O'zingizlar tushunasizlar endi bu yog'ini. Onlar ham mana chiroyli qilib yangi komissiyani qo'yib qo'ydi. Mana salon holatlari. Ko'rasizlar, chiroyli qilib mana ham chiqdi. Probegi 251 ming yurgan bo'lsa kerak, endi u yaqini bilmadim, 251 ming ko'rsatyapti mana. Kolonkalari magnitofonlargacha bor ekan. Salon holatlari mana ko'ra olasizlar. Ichki holatlari, chexollari ham yangi ekan, pollari ham tashalgan pollardan. Ha,
bir qator ko'rib sotib qo'yamiz, akam ochib qo'yibdi orqalarini. Kam bu mashinamiz aka? 3.5 baho aytyapsiz aka. 3.5 ming dollar baho aytasiz. Motor holatlari, mos holatlari qanaqa aka? Mosda ovoz bor, motor rasxoti yo'q aka. Motor rasxoti yo'q, mosda ovoz bor-da. 3.5 ming deyapsiz, narx qilishyaptimi aka? Har xil so'rashyapti, berilmayapti. Variantga qanaqa bo'lami, bo'lmaydi? 2-3 oyda uzvarishgacha. Faqat narx beramiz. Bankka bera olasizlar-a? Necha pul bor u chiqsin aka bankka? Telefon qilsa maslahat qilasiz. Telefon nomerlarini aytib qo'yasizmi? 90 demang. 90li qatorasiz. 540. 540. 44. 44. 71. 71. 540, 44, 71. Ismingiz nima aka? Ismim Hasanboy. Hasanboy akaga aloqa chaqirsalar, bemalol kelishib, banklargacha qilib berar ekanmiz. Bugun damazlarda arzonlarni chiqaramiz. 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan, aziz obunachilar, balonlari yangi ekan. Kraskasi u joyda, bu joyda bor deyapti. Probegi 433 ming yurgan ekan, salon holatlarini ham ko'ra olasizlar. Chexollari qoplangan. Mana ko'rasizlar, zomonachilar, patologlar, patolog holatlari oddiy ekan. Orqa holatlari qora. Mana ko'rasizlar, zomonachilar. Motor holatlari, mos holatlari qanaqa aka? Motor zo'r, hamma yo'q. Mostachi. 60 ta ovoz bor, ozgina o'tib ketadi. Ha, 60 ta ozgina ovoz bor ekan, o'tib ketadi. Narx qancha aka bu mashinamizni? 4.5 ming dollar kam bor deyapsan. Narx qilishdimi aka? Tushiramiz. Ozroq tushiramiz. Bank, bank, narx pul. Qanaqa qilib? Narx bankka beriladi. Bankka berilar ekan, iloji bo'lsa narxqa chiqarasizlar ekan. Telefon nomerlari aka? 99li. 531 0807. Ismingiz nima aka? Abbosbek. Abbosbek akaga aloqa chiqarasizlar. Mana arzonlardan so'raganlarga mana chiqaryapti sizlarga. 99-yilda ishlab chiqarilgan Damas bir avtomobilimiz. Kraskasi yo'q ekan, u joyda, bu joyda petnosi bor ekan. Balonlari yangi ekan. Azobunachilar, salon holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz, akalarimiz deyman. Patolog holatlari oddiy ekan. Yo'g'a, bu mana taxmin kelinilum dedimiz. Eşiklerini yok koydu, hem eşik açılarken de bana. Görürsün, orta kolatları. Kısa kalıp ötüket oraya, azabınaçılar. Çünkü damazlar köy, bugün cuma. Moşinalar, bozor gün gidiyor, kapı olay şekilde bir gün. Çünkü gazlar doldurup çıkılırken, gazlar işle yaptı, 2 metre saat köy, ötüp aldı peşti. 219 bin kilometre yürürken eken azabınaçılar. Yani salon kolatlarına bir kotor kuşlar tutup oramız. Motor holatlari, mos holatlari qanaqa bo'ladi? Mosda jichcha bor, bilmayman. Jichcha ovoz bor, bilinar bilinmas ovozi, motorlar zo'r. Rasxot yo'q, ha? Rasxot yo'q. Qancha deyapsiz endi bu narxini, aka? Endi aka 3200 dan tushib beramiz. 3200 dollardan tushib berasizlar. Bankni kamlari ham, pullari ham telefon qila oladi, bankka ham qilib beradi. Bankka ham qilib berasizlar. Telefon nomerlari aka? 77lik. 3-7. 3-7. 1758. 1758. Ismingiz nima aka? Ha, telefon qilishib oladi aka. Hoja aka deb telefon qila olasizlar. Mana yana bitta 99-yilda ishlab chiqqan Damas bir avtomobilimiz oq rangda. Balonlari yangi ekan o'zi bu bir Damas birlarni hammasi. Mashina ham. Motori yangi sepli. Motori yangi bo'lgan. Hamma yo'g'i zo'r, ideal. Muslari zo'r shu. Muslari dog' shu ekan bu. Holat yaxshi javob beradi. Holatlari yaxshi javob berar ekan, kiraga chiqarar ekan mashinamiz mana. Farolar o'zgartirilgan. Muslarda ovoz yo'q deyapti akalarimiz. Motor holatlari ham, motor yaqinda qilindi dedi. Foto salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Probegi 481 ming yurgan ekan. Mana patologlar ham chiroyli ekan. Bu Hasan Husan qilib sotar ekan ikkita mashina, jupa oladiganlarga arzon qilib berar ekan. Bu narx qancha endi buni? 3000 ga beradi. Buni 3000 dollarga? Kami bor. 3000 dollar kam bor. Telefon nomerlari sizga. Siz bu akamiz bergan ekan, ikkita mashinasi bor ekan akamiz mana. Bo'pti akalar, bozorlar bersin. Azobunachilar, bitta Damas sotilibdi, 2008-yilda ishlab chiqarilgan, 3800 dollar dedi. U avtomobil narigi tarafda turibdi, u yoqda 3800 dollarga olibdi. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilimiz, Damas 2 avtomobil. Azobunachilar, mashinalarni ko'ra olasizlar, rosa ko'p Damas avtomobillari. Mana assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Umra safariga tayyorgarlik.
Hozir kalamiz ona, hozir onalarimiz aeroport uje 5 yil konsullarni kiyib tayyor bo'lib turishdi. Xudo xolasa 1-2 soat uchib ketamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohning baytini sog'inganlar uchun umra ziyoratiga taklif qilamiz. Sizlarning xizmatingizda malakali yo'lboshchi, Makka-i Mukarrama va Madina-i Munavvarada ziyoratlari, Jidda shahriga sayohat, 2 mahal istiqomat, 24 soat transport xizmatlari, viza, avia chipta, sumka, kamzul va albatta Zamzam suvlari beriladi. Biz bilan umra ziyoratini to'la to'kis ado qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.